Assalamu alaikum kanalim obunachilari, YouTube kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan yana men, Rani Baxtiyorim. Bugun sizlarga shunaqa qilib bunochalik zakolka yasab o'rgataman. 16 santimetrli lenta olamiz. Bittasi 16, bittasi 18. İkkita chekkasini kuydirib chiqamiz. Mana, ikkita chekkasini kuydirib oldim. Bu bizda sotilib ketmasligi uchun. Ikkiga buklab va yana o'rtasini kuydirib olaman, chunki bizda o'rta qismini bilishim uchun. İkincisini ham xuddi shunaqa qilib o'rtasini belgilab olaman. Va o'rtasiga ikkita tomonlama yopishadigan skotchimizni yopishtirib olamiz. Bittasiga yopishtirdim va ikkinchisiga. Ko'pchilik so'raydi shunaqa lentalarni narsalarni qayerdan olasiz deb. Xitoy kursim bor, Xitoydan zakaz qilaman. O'rganmoqchi bo'lganlar, o'ziga shunaqa zakolkalar yasab sotmoqchi, biznes qilmoqchi bo'lganlar bemalol qo'shilishlari mumkin. Mana ikkiga buklab olamiz, teng ikkiga. Teng ikkiga buklab oldim va o'rtasiga qo'yib olamiz. Tegida uzunroq 18 santimetrlik, tegida 16 santimetrlik ustida bo'ldi. O'rtasiga qo'yib oldim. Mana yana ipimiz bilan uni tikib olamiz. Yonimda qizim bor. Olti marta tikib olamiz. 1 2 3 4 5 va oxirgisi 6. Uni tortib taxlab olamiz, chiroyli qilib. Chiroyli qilib taxlab olasizlar. Papa. Va ipimizni aylantirib bog'lab olamiz. Ortiqcha ipni kesib tashlab İndi ingichkaroq lentamizni olib. Zakolkamizga kiremizni yopishtirib olamiz. Zakolkamizni unga yopishtiramiz. Juda ham chiroyli zakolka chiqyapti. Va lentamizni yopishtiramiz unga. Oldiga ham yopishtiraman, oldi ham qattiqroq tursin deb 2 marta aylantirib olaman. Bizga ham chiroyli chiqar ekan shunaqa qilsam. Mana, ikkinchisini yon tomonidan yopishtirib ketaman. Chetrog'idan yopishtiramiz ikkinchisini. Bizning oxiri tegiga yopishtirib olamiz. Xuddi magazindan sotib olgan zakolkaga o'xshab chiqadi. Sizlar ham menga o'xshab yasasizlar. Ortiqcha lenta qismimiz kesib tashlaymiz va uchini kuydirib sal bosib qo'yamiz yopishish uchun. Mana. Zakolkamiz tayyor bo'ldi. Sizlar ham xuddi shunaqa qilib yasab ko'rsanglar bo'ladi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like va kommentariya yozishni va yaqin do'stlaringizga yuborishni unutmanglar. Qaraylik qanaqa shirin abadok chiqdi. Xayr. Salomat bo'linglar.